Qo'rqib. Yubordingiz. Qo'rqmadi. Sanga maza, bolam. Nimaga? Ay, kechqurun yotadigan sherigim bor. Birga kukulashib yotasan. Mani anchadan beri sherigim yo'q. Bugun siz bilan yotaymi, adami? Voy, tushunmaydi, tushunmaydi deb bular. Kelin. Labay, otajon. Sizga ham qiyin-da, kelin. Hamma ishlarni o'zingiz qilasiz, yolg'iz o'zingiz. Sizga bitta sherik bo'lganda qo'lingizdagi ishlarni olarmidi? Nima deganingiz bu, adajon? Nima, mandan qasdingiz bormi? Mo'min akamga ikkinchi xotin kerak emas. Hamma ishlarni o'zim qilaman. Tushunmaydi bular, tushunmaydi de. Voy. Sen soldingmi? Yo'q. Man soldim. Haligi oldingilar burunda sabzi poyabzalga solib qo'ysa, urf odat. Ey, Ha, bo'pti, osh qilsinmi keliningiz, adamni? Voy, tushunmaydi bular, tushunmaydi. Nima uchun, nima sabzi bor ovqatda? Voy dali, voy dali, voy. Ada. Chiqdingmi? Hozir uxlolmayapman-da. To'g'risini aytsam, ani orqa ko'chadagi Bashorat opam bor-u, o'sha menga rosa yoqadi. Ha, uni bitta ko'zi yaxshi ko'rmaydi-yu. Voy, man uni ko'zini nima qilaman, nima qilaman uni ko'zini? O, yarim kechasi nima qilamiz? Bashorat opam bezovta qiladi. Tushunmaydi, topib ber hozir menga. Qayerda topib? Qiz boshidan tangalar.